Bolam, siqilib ketdim. Otib tasha! O, dada, bugun xursandmisiz? Xursandman, xudo xolasa, bir yildan keyin pensiyaga chiqaman. Yashang, dadajonim. Menga qara, Shashvar, oxirgi paytda ko'p pul topyapsanmi? Dadajon, pul topsam ham qo'ymaysiz, topmasam ham qo'ymaysiz. Undan ko'ra ishimga omad tilang. Yangi biznes boshlaganman, dadajonim. Xudo xolasa, yaqinda sizga Kia sovg'a qilaman. Xalq dardini o'ylab yangi biznes boshlaganman, dadajon. Menga qara, sen yangi biznes boshlasang, men qo'rqib ketaveraman-da, Shashvar. Dada, qachon menga duo berasiz? Omad tilab, undan ko'ra men duo qiling, dadajonim. Mayli, ilohi amin. Biznesingni barordan bersin. Allohu akbar. Yangi biznesimish. Aka, sizga eshagimni sotmayman. Nimaga sotmaysan? O'zi hamma qishlog'imizdagi eshaklarni siz olib ketyapsiz. Aka, o'zi eshaklaringizni nima qilyapsiz? Pishirib yeyapman. Nima qilardim? Dalada ishlataman, tentak. Ja bo'lmasa, sirtda yo'lbarslar bor, o'sha edi. Menga qara, aytgan pulingni beryapmanmi? Qisib eshagingni sot, bo'ldi. Menga pul bo'lsa bo'ldi. Oling eshagimni. Buni boshlagan biznesiga eshakni nima aloqasi bor ekan? Xo'jayin, kelishingizga ikkita eshak topib qo'ydim. Bu safar kam-ku. Shuni ham zo'rg'a amallab topdim. Dalangiz katta, bir koringizga yarab qolar. Men qarang, shuncha eshak nima qilyapsizlar o'zi? Ya sizga nima farqi bor? Qanchadan bo'ldi o'zi? 1 million. Mana sizga 2 milliondan. Yana 10 ta topsangiz 3 milliondan beraman. Ha, xo'jayin, yana kelishingizga 5-6 ta eshak topib qo'yaman. Alo, 3 ta eshak qassobingga aytib kelib tursin. Yarmini choyxonaga, yarmini qassobxonaga qo'yamiz. Menga qara, tezlash. Nima? Qayerdan biladi? Mol go'shti bilan eshak go'shti bir xil-ku, qip-qizil-ku, jinda. Tezlashgin, men otamga kiyov berishim kerak. Bu gaplarni eshitgandan ko'ra o'lib ketganim yaxshi edi. Endi yirtaman, Rohit Mehra, yirtaman. Ulso! Ay ay ay! Ulso! Ay ay ay! Ulso! Ay ay ay, dada! Menga qara, Shashvar, boshlagan biznesing eshak go'shti bilan bog'liqmidi? Bu kuningdan, bolam, o'lib ketganing yaxshi edi. Siz bilan biz yemayapmiz shu go'shtni, dada. Shuni salam qiladi-da. Xalqqa yediryapsan-ku, Shashvar, xalqqa. Bu qiliqlaringdan uyalib ketyapman. Ko'chada ko'rishsa, ota bola Shashvarlar kelyapti deyishyapti. Bolam, siqilib ketdim. Otib tasha! Shohimardon soylar, Shohimardon soylar.